Assalomu alaykum. İnsonning qadr qimmati uning mehri borligi bilan o'lchanganda, ehtimol dunyoda faqat baxtli odamlar yashagan bo'lardi. Afsuski, oramizda insonning qadr qimmatini uning boyligi, hozir egirlab turgan bir mansabi, amaliga qarab belgilaydiganlar ham bor. Undan keladigan foydaga qarab uning qadrini baholaydigan insonlar ham oramizda aksariyat hollarda uchrab turibdi. Va bugungi mavzuyimiz ham insonning qadri nahotki mana shu boylik bilan, mansab bilan yoki qandaydir bir sovg'a salomlar bilan o'lchansa. Studiyamizda psixolog jurnalist Saida Qoraboyeva borlar. Assalomu alaykum. Dastlab mana shu savolni sizga bermoqchiman. Bugun Vert Talk Show'sining asosiy bugungi mavzusi insonning qadr qimmati sovg'a bilan o'lchanadimi? Bilasizmi, har qanaqa inson dunyoga kelar ekan, u bilan birga ehtiyojlar birga tug'iladi. Avvaliga tabiiy ehtiyojlar bo'lsa, keyin borgan sari u tabiiy ehtiyojlar moddiy ehtiyojlarga aylanib boradi. Aynan insonni bolaligidan, masalan 7-8 yoshida maktabga boradigan yosh bo'lsa, 10-11 yosh aynan o'smirlik davriga va undan keyin o'smirlik davriga o'tish davrlari bo'ladi. Mana shu davrda bolaga oilada qanaqangi tarbiya berilsa, qanaqangi ruhlantirish berilsa, ana shu asosda bolani ongi shakllanib boradi. Chunki biz hozir mana sovg'a salomga o'ch qaynonalar, sovg'a salomga o'ch qizlar, kelinlar haqida gapirishdan oldin ularni aynan bolaligiga borib to'xtalishimizga to'g'ri keladi. Chunki o'z-o'zidan shakllanib qolmaydi bunaqa qaynonalar, bunaqa kelinlar. Aynan bolaligida paydo bo'lgan. Agar qiz bolani deylik 12-13 yoshida o'ziga bo'lgan ishonchi yo'q, uni kim bilandir solishtirish boshlanyapti. Falonchini qiziga o'xshasang bo'lmaydimi? Falonchi qo'shnining qiziga o'xshasang bo'lmaydimi? Xullas, qizni boshqalar bilan solishtirish natijasida qizda o'ziga bo'lgan ishonch yo'qolib boryapti-da va falonchiga o'xshagan bo'lishim kerak ekan degan signal ong ostiga joylashib qoyapti. Endi milliy mentalitetimiz bizgagina, faqat o'zbeklargagina xos bo'lgan shunday bir qadriyatlar, qadriyatga aylangan harakatlar borki, buni yo'qotishning imkoni yo'q nazarimizda. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Hakima Otaxonova, bu borada sizning fikrlaringiz, ya'ni o'zbeklargagina xos bo'lgan munosabatda sovg'a salom va o'sha oldi-berdining muhimligi, uning ajralmas qismga aylanib borganligi nima uchun mana shunday? Bekorga bizning xalqimizda qush uyasida ko'rgani qiladi degan bir maqol bejiz aytilmagan. Haqiqatan ham agar qaysi sharoitda qaysi farzandlarimiz voyaga yetgan bo'lsalar, albatta siz o'sha sharoit shu farzandlarimizga ta'sir kuchini ko'rsatadi. Endi bilasizmi, ba'zida bir tashqi tomondagi bir kimsalar ham ta'sir ko'rsatishi mumkin. Masalan, aytaylik, bir qiz bir maktabga bordi, voyaga yetyapti, u talaba bo'ldi. Agar uni o'ziga bo'lgan ishonch, o'sha oilasida ko'rgan tarbiya unda agar mustahkam bo'lib jamlangan bo'lsa, men o'ylaymanki, u qizni hech bir narsa chalg'itish qiyin bo'ladi-da baribir. O'shaning uchun biz qayta-qayta, haligi bizda o'zbeklarda bir gap bor, to qabrgacha ilm izla. Agar shu ilmni ketidan izlanib, mana shu oilamizda biz farzandlarimizga, nabiralarimizga, mana biz endi buvijonlarimiz nabiralarimizga kitob eng asosiy kitob o'qish muhimligini, savodxon bo'lishimiz, bilimli bo'lishimiz kerakligi ekanligini qayta-qayta ularga yaxshi tomonlama o'zimiz ibrat bo'lib, avvalo o'zimiz ibrat bo'lishimiz kerak bolalarimizga, nabiralarimizga. Ular ham bevosita mana shu bizni orqamizdan ketadi. Bizning millatimiz baribir ham mehmondo'st xalq, bola jon xalq. Agar yaxshi narsalar bo'lsa, boshqalarga ilinib yashaydigan xalq. O'sha taomlar ham, shirin taomlar qilsangiz ham, bu jonimga beringlar, yo'q qo'shniga ham olib chiqinglar. Agar tuqqan homilador ayol qutilgan bo'lsa, shularni ham og'iz tegsin degan chiroyli bir qadriyatlarimiz borki, ana o'shalarni ko'proq ko'tarish kerak deb o'ylayman men. Lekin farzandlar mana shu kasallik darajasiga chiqib qolsa-chi? Sovg'a kutish, doimiy surunkali tarzda undan bundan sovg'alarni kutish. Bu ham menimcha to'g'ri emas. Yo'q, bu endi sovg'a kutib, tamagirlik qilib, menga shu
sovg'a olib kelmadi. Men shunga shunaqa narsa qilgandim, yoki bo'lmasa to'yda men allam baliq sovg'a ko'tarib borgan, menga qaytarmadi o'shani deb kutish bu menimcha bizani o'sha millatimizga ham to'g'ri kelmaydi, tarbiyamizga ham to'g'ri kelmaydi. Agar o'sha sovg'ani chin dildan oshinibsiz, yaxshi ko'rib, shuni ehtiyojini qondiradi, shularga shu yangi oila bo'lsa, shular oilasi o'sha bitta o'sha chang yutqich bo'lsa ham shular oilasiga kerak deb bersangiz, pinsabillo bersangiz, ana o'sha sovg'a haqiqatan ham tatiydi o'shalarga. Lekin uni sovg'a berib, uni kutish, tamagilik qilish bu umuman boshqa narsa. To'g'ri, fikrlarim menimcha Domla siz to'ldirishingiz mumkin bu o'rinda o'sha munosabatda sovg'aning muhim va ahamiyati haqida. Endi muqaddas islom dinimizda hadiya berishga chaqirilgan. Hurmatli boshlovchi, payg'ambarimiz dinimizni muallimi bo'lgan olamlarga rahmat bo'lib kelgan zot Muhammad sallallohu alayhi vasallam hadiya berib turishlikka chaqirdilar. Zamirida nima bor? Zamirida o'rtaylardagi mehr oqibat, bir-biringizga bo'lgan muhabbat ziyoda bo'ladi degan ma'no bor. Endi buni ta'miga aylantirish yoki bo'lmasa mana shunga o'rganib qolish yoki bo'lmasa bundan haddan ziyod isrofgarchilikka yo'l qo'yish bu dinimiz qaytargan, dinimiz man qilgan insoniyatni zalolatga, qabohatga, razolatga qo'yingki alal oqibat oilalarni ajrimiga sabab bo'ladigan bir yomon oqibatga olib keladi. Maylidi. Misol uchun birgina misol mana shu oilalar misolda oladigan bo'lsak, agar mana shu hayit bayramlari munosabati yoki bo'lmasa biron bir xursandchilik, farzand, aqiqa to'ylari deymiz, farzandimizni farzandi, nabiralarimiz dunyoga kelganda qudandalar dildan chiqarib, mana shu meni qudam bo'ladi, shu qizimni boshini silab, bilmaganini bildirib, mendan o'rganmaganini o'rgatib, yo'lga solib turibdilar deb ikkita quda bir-biriga o'zidan kelib chiqib, ta'ma qilmasdan, dilidan chiqarib, imkoniyatdan kelib chiqarib, biror bir ro'mol berar, biror bir xursandchilik, bir e'tibor bilan topganini bersa, u mumkin. Mumkin u. Chunki o'rtada mehr-oqibat qudandachilik ziyoda bo'ladi. Lekin olib kelgan narsasini mensimasdan, sizning onangiz menga mamnaqadan sovib keldi. Aslida men bunaqani kutuvdim. Qo'shni xonadonlardan andoza olish holatlarini guvoh bo'lganmiz. Bizga ham qancha insonlar, kelinlar, qo'yingki kuyovlar murojaat qilishadiki, qoraka, meni onam o'zga bir xonadonlardan andoza oladilar. Nimaga seni qaynoning qo'shni kelinni qaynonasi onasi olib kelgan narsani menga qilmadi? Lekin kechirasizlar-u, mana bu barmog'imiz barobar emas. Shunga ko'ra mana shu yerda 10 nafar, 20 nafar shaxs o'tirgan bo'lsa, hammamiz ham moddiy holatimiz har xil turli darajada. Alloh taolo rizqni hammaga har xil beradi. Imkoniyatdan kelib chiqib bergan hadiyani mensimasdan qizini, ya'ni kelinni haligindek taqqirlash bu sodda qilib aytganda haddan oshlik. Bu nafaqat dinimizga, balki mentalitetimizga, milliy qadriyatlarimizga, tariximizga, urf-odatimizga ham zid bo'lgan, inson ko'rganda dili vayron bo'ladigan yomon bir amallardan bo'ladi. Albatta, buni zamirida insoniyatni zalolati yotadi. 5 kunlik dunyo o'tib ketamiz. Mana o'zingizlar guvoh bo'lib turibsizlar. O'tgan yil mana butun dunyoga kelgan bu baloyi ofat kunlari bu yil ham mana bardavom bo'lib turibdi. Xalqimizni boshda ne-ne buyuk zotlarni qora tuproqqa qo'ydik. Ne-ne san'at arboblari, fan arboblari, ta'limda butun jamiyatimizga manfaat yetkazgan qancha insonlarni qora tuproqqa o'z qo'yimiz bilan qo'ydik. So'nggi manzilga kuzatdik. Nahotki mana shu ta'magirlik qilayotgan qaynonalar shundan ibrat olmaydi. Ta'magirlik qilib, keliniga uni olib keltiring, buni olib keltiring deb haddan ziyod narsani ta'ma qilayotganlar ertaga agar 2 metr joy qora tuproqqa borishini bir ko'z oldiga keltirib ko'rganda edi, hargiz bu ishni qilmagan bo'lardi. Ta'magir qaynonalar, sovg'a salom so'rayotgan qaynonalar, hamma narsani ostida psixologik omil yotadi-da. Ana shu ayol yoshligida yoki bo'lmasam qaysidir vaqtda yangi kelinligida bilasizmi o'zini uni solishtirib yashashganda ana shuning uchun
uyam o'zini boshqalar bilan solishtirishni o'rganib qolgan va o'zini qadrini aynan buyumda hisoblaydigan bo'lib qolgan. Agar u ayol o'zini qadrini buyumda emasligini, balki u haqiqatan ham tengi yo'q qaynona ekanligini, shirin so'z ayol ekanligini his qilganida, u o'zini qadrini aynan sovg'a salom bilan va quda tarafga solingan soliq bilan o'lchamasdi. Oilada, jamiyatimizda Allah razı olsun, birbirinin hürmetini yüksek derecede ihtiram kıp yürgen aileler var. Bereket yapsın, umurlu güzel olsun. Lekin, koştuğuna içi de, şu kebe rezil aileler var ki, bugünkü kursatımızı mevzu şu bile atıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin aldığı geldiler de, ey Kabe sen kançalı bir uluksan dediler. Hemimiz elhamdülillah Kabe'ye yüzlenip, namaz okuyumuz, Kabe'ye barışı, arzusu bile yaşayımız. Benimce şu yerde oturgen, bir ortanı asosiy orzuymuş şu bizi kere. Doğru mu? Allah hamilerge nasipsin. Kabe'ye karadılar da, Kabe sen kançalı uluksan dediler. Kabe'nin eşi gibi var, tılladan kılıngan. Tılladan kılıngan Kabe'nin eşi gibi. Eşiğini açıp, indi upayda tılla bulmagan. Hazır ki günde tılladan kılıngan. Kadir şünçeli balan. Kabe'nin eşiğini açıp, içkarıge kırıp, ey Kabe, seni hidin kançalı kuşboy dediler. Ve ettiler ki, vallahi Allah'a kasem ki, bir insanın kadri Kabe'den hem uluğ dediler. Bir insanın kadri. Şu orunda o şey tamagirliği kılıyordukken kaynanalar geytemiz. Şu kelinem bir onu farzandı. Bir insanını yeme yedirip, içme içirip, vaya yetkizgen, 18 yıl, 20 yıl ak yuup, ak taragen bir insan arzimegen bir narsiga kızını kelinlikke beradi. Doğru mu? Arzimegen narsa diganimiz ki, o şey üçtür gülümlü tülle takınca uzuv biramız, hadiyemiz, toy kılamız, bir onu kızını kelinlikke alamız. Afsuslar bilsin ki, o şey tamagirlik bilen, ya ki kop getirdiğin matanı soğuğa salamı mensitmezden kelinli dilige azar biramız. Bilmiyemiz ki, insanın kadri kançalı uluğu ekenliğin. Bizni mana şu soğuğa muhim mi deb nomlangan bugünkü ko'rsatuvimizni soniga asosiy sabab bo'lgan murojaatga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Ma'rifatxon ismli yurtdoshimiz murojaat bilan chiqqanlar doimiy o'sha Telegram manzilimiz orqali bu murojaat etib kelgan va hozir ular bizni mana shu fikrlarni eshitib, tavsiyalarni eshitib, misollar bilan keltirilgan maslahatlarni eshitib o'tiribdilar. Ma'rifatxonga so'z navbatini beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, sizni oilangizda bo'layotgan vaziyat va bizni mana shu ko'rsatuvni shunday nomlashimizga sabab bo'lgan bir holatga o'zingiz gapirib bersangiz, qanday vaziyat, nima bo'lyapti oilada? Men qaynonam va o'zim bilan bitta hovlida yashayman. Xo'jayinim bilan birgalikda o'qituvchimiz, maktabda dars beramiz. O'zim qaynog'am ikkalari tadbirkorlik bilan shug'ullanadilar. Ya'ni mahallamiz boshida do'konlari bor. Endi nima desam bo'ladi? Ovsinam har bayramda oyjonimga sovg'a salom berib o'rgatganlarmi bilmadim. Men kelin bo'lib tushganimga 5 yil bo'lgan bo'lsa ham, xuddi bir yangi kelinchakka o'xshayman. Qaynonam har bayramda mendan sovg'a kutadi. İloji boricha shu oylik olaman, o'zimni topishlarim yaxshi. Har bayramda iloji boricha sovg'a salom qilishga harakat qilaman. Bordi, agar o'sha sovg'a salomni qilmasam, men bilan gaplashmay qo'yadi qaynonam. To'g'risi, o'zim tadbirkorlik bilan shug'ullangan uchun qaynonamga, qaynonam opa-singillariga har bayramda kota-kota sovg'alar berib turadi-da. O'sha sovg'alarni orqasidan har doim qaynonam bir og'iz gapiradi. Qani edi mana hamma qudalarim sizga o'xshasa deb. Endi to'g'risini aytsam, bir uyda yashaganingizdan keyin alohida bir jamiyatga o'xshab qolar ekansiz. Bu yerda o'sha qudalar, ovsinlarni ota-onalar tomonidan taqdim etilayotgan sovg'alarga ham e'tiboringizni qaratmoqchiman-da. Hozir bu yerda nafaqat kelinga munosabat, balki qudalarga ham sen ham eshitib qo'ygin degan bir qabiladagi munosabat bo'lyapti. Mana shu to'ydan avval mana 5 yil bo'libdi, agar yanglishmasam. To'ydan avval qaynonangiz haqida bir bilarmidingiz mana shundayligini yoki mana surishtirib kelishgan, boshqa bo'lgan, mahalla ko'y bo'lgan shunday oila ekanligini bilganmisiz? Hech o'zi qiziqqanmisiz?
Yok, ona aile ikenlikini bilmeyeceğim ben. Çünkü endi Xo'jayinim ham o'qituvchi bo'lgan. Endi har doim turmushga chiqayotganingizda o'qituvchi, turmush o'rtog'im o'qituvchi degandagi oilasini ham o'zingizcha yaxshi bir tasavvur qilasiz-da. Mana xuddi shunaqa bir ezgu bir tasodiflarma deydi, tasavvurlar bilan turmushga chiqqanman. Turmush o'rtog'ingiz mana shu munosabatga qanday qarayaptilar? Siz har holda ularni suyanchiq sifatida bilasiz, siz maslahat so'rarsiz. Bir yaxshi gaplarni eshitish uchun vaziyatni ularga aytayotgandirsiz balki. Bu narsalarni aytaman, misol uchun pul bering, oyizga sovg'a olib desam, menga baqirib ketadilar. Har safar sovg'a berishing shart emas deb. Ya'ni ko'ylak olib, ro'mol olib desam, har safar yeng kiyim kiyishlar shart emas deb menga baqirib beradi alohida bo'lganimizni. Lekin qaynonamni oldiga chiqqanlarida onalariga hech narsa demaydilar. Bu yerda bu kelinimiz kamsitilganiga menimcha chidolmayapti shekilli da. Kamsitilishiga ham ayol. Ha. Har doim kesatadilar, hattoki bolalarimga ham shuni aytibdi deyapti. Shundan bu ayol menimcha qiynalyapti-da. Ma'rifat, bu ovsiniz kelgandiki o'zgardilarmi? Qaynonangizning munosabatlari yo oldin ham shunaqa tamagirmidilar? Oldindan shunaqa xarakterlari bor edilar. Ular doim sovg'a beradilar, to'g'rimi? Qaynonangizga. Ha, shuni eringizga aytsangiz, eringiz yotoq bilan tushuntirsa bo'lmaydimi? Bizning imkoniyatimiz boshqa, biz faqat oylikka qaraymiz, daromadga yashaymiz, bolalarimiz bor. Endi sovg'ani so'rab olmaydik-ku, masalan, to'g'rimi? Mana masalan, bitta uyda yashaymiz qaynonam bilan, to'g'rimi? Mana qaynonamga har doim mana shu kelin bo'lib kelganimda sarpamdagi narsalarni iloji boricha sovg'a qilib berdim. Harakat qildim shu qaynonamni ko'nglini ko'tarishga. Endi bir piyola choyingizni bir shirin suhbat bilan ichishni xohlaysiz. Biron joyga borsangiz, birga borishni xohlaysiz. Yoki qanaqadir ishdan kelganingizda kelin deb yoki choy qil, ovqat qil deyishni xohlaysiz. Agar men o'sha sovg'a salom bermasam, bu narsalar umuman bo'lmaydi. Kelin tarafdan to'g'ri taomlar bilan yo'qlanish yoki bo'lmasam ana shu turli sovg'alarni, turli buyumlarni, qimmatbaho taqinchoqlarni qaynonalarga taqiyotgan qudalar bor hozir. Ana shu narsalar bizda millatimizda qotib qolganda, stereotip bo'lgan. Mana shu zanjirni, mana shu hozirgi kelayotgan qaynonalar avlodi uzish kerak. Qachonki mana shu zanjir uziladi, ana shundan keyin boshqacha bir qudalar shakllanadi deb o'ylayman-da. Quda tomonlardan bo'lar bo'lmas narsalarni qilish avvallari bo'lmagan. Biz ham uylanganmiz, biz ham kuyov bo'lganmiz. Lekin bundoq jamiyatimizga nazar solsak, kundan kunga sovg'a salomni qiymati ortib bormoqda. Qaniydi, sovg'a salomga e'tibor qilganimizchalik, dunyoga kelgan nabiralarimizni tarbiyasiga e'tibor qilganimizda edi, zurriyotlarimizdan allaqachon Imom Buxoriylar, Imom Termiziylar tug'ilgan bo'lardi. Lekin biz zurriyotlarimizni, nabiralarimizni tarbiyasiga emas, qudandalarning o'rtasidagi mana shu bo'lar bo'lmas sovg'a salomga e'tibor qilib yuribmiz. Qudam tug'ilgan kuni kelyapti, yozib qo'yganmiz daftarimizga spiska qilib. Erkak qudam, ayol qudam tug'ilgan kuni qudamning qizini haligindek qaynagatsa, qaynisinisini tug'ilgan nima keragi bor? Undan ko'ra nabiram 4 yosh bo'ldi. Nabiram 5 yosh bo'ldi. Hukumatimiz tomonidan ta'lim tarbiyaga e'tibor katta qaratilyapti. Jamiyat ertaga yoshlarimizni qo'lda muhtaram prezidentimiz bu yilni nima deb e'tirof qildilar? Yoshlarni qo'llab-quvvatlash edilar. Yoshlarimizga e'tibor qilaylik. Qudanda hammamiz o'tib ketamiz. Ertaga mana shu yoshlarimiz, farzandlarimiz, bu ham bugun mana shunda inson o'tgan deb ketimizdan duo qiladigan zurriyot bo'lsin. Ertaga ular ham davom ettirmasin. Bugun qudasiga alginda brilliant sipochka qilganida men ham tilla qilishim kerak deb yashamasin. Erkaklarimizni ham o'rni bo'lish kerak edi o'sha. Albatta, albatta. Ayol quda qilaman, shuni berishga topib keling desa, topib kelarish kerak emas turdi. Men boya yuqorida aytdim-ku, erkaklarimiz majbur bo'ldi. Birorta erkak aytmaydi-ki, to'xta, oilada men ustunman. Jim o'tir deydigan erkak zoti bor-ku, lekin ba'zi bir oilalarda uzr deb so'raymiz, lekin topilmay qovatdi. Ba'zi bir oilalarda erkakning o'rni ikkinchi o'rinda ayollarimiz o'rni birinchi o'ringa chiqib qoldi. Natijada isrofgarchilik kundan kunga ziyoda bo'lib bormoqda. Shu o'rinda Telegram manzilimiz orqali bir murojaat kelib tushgan, mana bir erkakdan. Buxoro viloyatidan Bahodir ismli akamiz, yoshlari 50 dan oshgan. Ayolim bilan turmush qurganimizga 30 yil bo'ldi. Hozir kelinimiz, kuyovlarimiz bor, lekin o'tgan yillar mobaynida ayolimning bir odatini o'zgartira olmadim. Molparast, uzr ming bor.
Tilla jinnisi topganiga tilla oladi, sovg'a salomni yaxshi ko'radi. Hozir shu odat bilan kelinga ozgina azor beryapti. Hatto qizlarim ham onasiga nasihat qildi. O'z farzandi onasiga nasihat qilyapti. Ona bas, bo'ldi, yetadi deyapti. Lekin nimagadir u o'zgarmaydi. Qanday yo'l tutsam ayolimni yo'lga solaman. O'zi binoydek ayol, gap-so'zlari, tutumlari joyida, lekin tillaga ruju qo'ydi deyaptilar. Bu muammo, bu halokatli, falokatli, fojia bu. Xastalik darajasiga chiqib borayotgan muammoda u ayol degan. Aslında bana şu ayolni yaxshi bir psixologga borishlarini tavsiya qilgan bo'lardim shu akamizga agar. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi kinoijodkorlari Alloh rozi bo'lsin hammangizlardan Ilhaq degan bir video film olindi. O'sha yerda Zulfiyona bosh qahramon. O'sha kinoni men ko'zda yosh bilan ko'rdim. Alloh rahmatiga olsin, buvalarimiz, buvilarimiz aytishardiki, biz qorahat kelsa ham rahmatli juft halolimizni kutib yashaganmiz. Qaynonam, qaynotam oldimizdan o'tishgan. Bolam rozi bo'lsangiz boshingiz ochiq deb. Lekin biz jufta halolimizni yashab, garchi qorahat kelsa ham dunyodan o'tdik deyishdi. Mana shu video filmni ham o'sha holatlar, o'sha voqealar aks etgan. Qarang-da. Mana shunday qiyinchilik bir davrlarda ham qaynona kelinni oldiga solib haydamadi. Bolam boshingizlar ochiq dedilar. Men oxirgacha ko'rdim. Yoshlarimizga ibratli video film bo'ldi. Şimdi kelinler nima dedi? Onajon, onajon deb murojaat qildi. Tilini uchida qaynana deb ichida qarg'agani yo'q ular. Onajon, bizani haydamang, shu yerda yashaymiz dedi. Qarang. Shu yerdagi epizodda ko'rsatilyaptiki, birorta qaynona hali tilla taqinchoq, sovg'a salom degan narsa bo'lmagan. O'sha davrda hozirgi kunchalik sharoitlar muhayyo bo'lmagan. O'sha davrda tandirda non yopishlar bo'lgan. O'sha davrda hozirgi kundagi kirimizni haligindek zamonaviy kir mashinasi yuvib bermagan. O'sha davrda hammomlar bo'lmagan. Muzdek suvni isitib, bir joyga borib yuvinishlar bo'lgan. Lekin hozir hamma sharoit bor. Aslini olib qaraganda bu kabi sovg'a salomlarni kundan-kunga avj olib borishligini yana bir zamiri noshukrlikka borib taqaladi. Xalqimizda bir atama borki, tarixni bilmasdan inson kelajakka shukr qila olmaydi. Agar biz tariximizni o'rganib, to'xta, ota-bobolarim dunyodan o'tgan, buva-buvalarim qanaqa holatda yashagan edi? Loyli turpoli uylarda yashagan edi. Men qanaqa holatda yashamayman, men shukrlar bo'lsin. Men qo'limni sovuq suvga urmayapman, kelinim tepamda parvona bo'lib turibdi. Deb shukr qilib yashasak, joy namozi tepasida kelinimizni haqqiga duo qilsak, inshaalloh robbil alamin oilamizda bu kabi razil qabohatli holatlar bo'lmaydi. Hamma narsa noshukrlikdan mantiqsizlikdan tor doira. Shu to'r devorning ichiga kirib olganmiz. Qo'shnimizga chiqsak, qo'shnimiz o'zimizdan battar ayol. Sizning keliningizga nima keldi? Menga bu keldi. Uni ishtamizga ya to'xta deymiz. Menga ham shu narsa kelish kerak ekan. Lekin teran fikr bilan, nigoh bilan yon atrofimizga, tariximizga bir nazar solib, ko'proq kitob o'qib, dinimiz nima deyapti? Muqaddas islom dinimizda Qur'onning oyati, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayot yo'llari nima bo'lganda bundoq ko'proq bir fikrlab, tafakkur, fahm, farosat bilan yashaydigan bo'lsak, bu kabi holatlar umuman tushimizga ham kirmaydi. Lekin afsuslar bo'lsinki, biz o'zligimizni unutib qo'yganmiz. Hammamiz emas. Ba'zi bir qo'shnilar ichidagi oilalarni misol tariqasida aytamanki, biz o'zligimizni, kimligimizni unutib qo'yganmiz. Bitta otam buvi bilan suhbatda bo'lganimizda bir gap aytgandilar-da. Bir joydan chiqib kelyapmiz, qaynona vafot etdi. Orqasidan kelini chiqib aytyapti, yaxshi bo'ldi qaynonamni o'lgani deb aytyapti. Ye, kelin poshsha hali hammamizni qanaqa o'lishimizni xudo biladi. Nimaga bunaqa deyapsiz? Tavba qildim deb gapiring deganlarida shunaqangi ezvordilar. Juda ham ezvordilar. Onam bit farrosh bo'lishlidilar. Otam o'lib ketgani, lekin ko'zimni ochirgani qo'ymayaptilar. Hali uni qilmadi oning, hali buni qilmadi deb. Shuning uchun aytyapman. Dilida va oxirida aytdilarki, shu ota bu qaynonalar ko'zlarini ochsin. Orqasidan chiroyli duolar bilan eslatsin kelinlar. Mana bunaqa qaynonamni o'lgani yaxshi bo'ldi degan gap bilan emas dilida. Mana shu misolni o'zi ham ko'pchilik qaynonalarga ta'sir ko'rsatsa kerak deb o'ylagan maqsadda gapirdim. Qaynonalarimiz deganda bu narsani aynan boya yuqoridagi gapimni davomi sifatida aytaman. Kelayotgan mana shu yangi quda bo'layotgan
yosh quda xonimlar o'zishlari shart. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, 3-4 yil oldin ijtimoiy tarmoqlarda mebelni kuyov taraf qilish kerak degan yozishmalar, shu postlar paydo bo'lgandan keyin hozir aksariyat joylarda kuzatamiz. Yigit taraf qilyapti mebelni, qiz tarafga soliq solinmay qo'ydi va bu yaxshi o'zgarish. Agar mana shunaqa chiqishlar bo'lsa, mana shunaqa ko'rsatuvlarni davomiy qiladigan bo'lsak, albatta natijasi bo'ladi deb o'ylayman. Biz shundan umidvormiz albatta. Hozir mana shu fikrlarni tinglab o'tirgan yurtdoshimizga ham so'z navbatini beramiz. Endi Ma'rifatxon, marhamat, nima deysiz? Hozir sizlar o'ylab o'tirgan bo'lishingiz mumkin, 5 yildan beri qaynonasi bilan ovsini bilan yashab, bugun 5 yil o'tgandan keyin sog'i salom bilan uyimizda mojaro bo'lib turibdi deb kelib o'tiribdi bu ayol deb o'ylagan bo'lsangiz, to'g'ri, haqingiz bor. Lekin men shu 5 yil ichida shunaqa bir kun bo'ldiki, hatto nima deydi, kamsitishlarni orqasidan uyimizda to'polon, erim bilan janjal to'polon qilganimizda hatto o'zim onam uyiga ham ketib qolgan kunlarim bo'ldi. O'zimni onam baribir farzanding bor, ering yaxshi, o'zing chidagan deb yana qaytib kelgan kunlarim ham bo'lgan. Lekin men shu kunlar orasida hatto yashab turgan uyimda ham tasavvur qiling, 3 oy qaynanam bilan umuman gaplashmadim. Kelgan paytim xonasidan tashqariga chiqmaydilar. O'sinib kelganda birga o'tiradilar. Men o'tirsam dasturxon boshidan turib ketadilar. Men ham sovg'a salom berishga harakat qilganman. Men ham shu qaynanamni ko'nglini olishga harakat qilganman. Iloji boricha nima topgan bo'lsam oyjon deb olib kelib berganman. Masalan, darsdan qaytib kelaman, agar qo'lim bo'sh bo'lib qolsa, tamom, qaynanam bilan o'sha kuni bir dasturxonda o'tira olmayman, chunki dasturxonga chiqib ovqat yemaydilar. Agar qo'limda biror narsa bo'lsa, shu dasturxonda o'tiradilar. O'sha olib kelgan narsam ham qimmatligiga, arzonligiga qaraydi. Qimmat narsa olib kelsam, sal bir chehralari ochiladi. Arzon narsa olib kelsam, baribir kambag'al, baribir anaqa didi yo'q yoki baribir sovg'a nima sovg'a olishni bilmaydi degan narsalarni aytadi. Ovsinim katta-katta sovg'alar beradi. Masalan, uchun qanaqadir qimmatbaho telefon beradi yoki bo'lmasam nima deydi, nima kamchilik bo'lsa shu narsani qilib berishga harakat qiladi. Ba'zida o'zimni o'g'illarimga ham shu narsalarni yetkazdirib olib kelib beradi. Biz oilada masalan katta hovli bo'lib turgan bo'lsak ham qozonimiz bitta qozon qaynaydi. O'sha ro'zg'orni mani xo'jayinim ham qiladi, qaynog'am ham qiladi. Necha marta xo'jayinim o'zini o'sha nima deydi, ukalariga ham aytdi, unaqa qilmanglar, bu narsa yaxshi emas. Endi o'qituvchi bo'lganlari uchun obdon nasihat qilishga harakat qildi. Yo'q, baribir o'z bilganlaridan qolishmadi. Bu juda noqulay sharoit. Bilmadim, kim bilan qanday gaplashib olishni bilmayman. Men qaynanami yomon yoki mendan sovg'a so'ramasin degan maqsadda kelib o'tirganim yo'q. Men xohlardimki, o'sha xonadonda baxtli o'ynab kulib, shu sovg'a degan narsa bo'lmasa-da, shu qaynanam bilan bir o'tirib o'tirsam, ya'ni bolalarimni miyasini ham hozir kunda zaharlayotganini juda ham hazm qila olmayapman bu narsani. Muqaddas islom dinimizda astag'du billah Niso surasida Alloh taolo aytadiki, ar-rijalu qawwamuna 'alan-nisa, sadaqallohu azim. Ya'ni erkaklar ayollarning ustida mas'uldirlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham bir muborak hadis shariflarida aytdilar: Bismillahir rohmanir rohim, kullukum ra'in va kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Ya'ni bu muborak hadis sharifni mazmuni, hammangiz ey erkaklar jamoasi oilangizga mas'ulsizlar. Bu dunyoda ham, oxiratda ham so'ralasizlar dedilar. Endi mana shu oilada o'zini boshqaruv tizimini ayoliga berib qo'ygan qo'shnino ichidagi ba'zi bir qaynotalar mana shu hadisimizga, Allohning muqaddas Qur'ondagi oyatga amal qilishganda edi, bu kabi kelinlarimiz dardini televideniyaga olib kelmagan bo'lardi. Uzr so'rab gapiramiz, bu sinimizdan majbur bo'lganlardan olib kelganlar. Bir kabi bu emas. Qancha-qancha oilalarimizda bu kabi muammolar talaygina. Agar har bir erkaklar kechagina oila qurgan kuyovlarimiz ahli ayolning oldidagi mas'uliyatini bilganida edi, oilalarimiz baxtli yashagan bo'lardi. Nima uchun endi
bir insonni begona qizini uyimizga olib kelganimizdan keyin onamizni qo'njiga kirib olib ayolimizga azor beramiz. Bu kabi kuyovlar ko'payib ketdi hozir. Kelinlar murojaat qiladi, shikoyat qiladi. O'zimni jufti halolman, meni yonimga olmay qo'ydilar. Dasturxonning ustiga o'tirsam, qaynonam bir yoqdan urishadilar, bir yoqdan qaynonamga qo'shilib erim ham urishadi. Bu bechora qiz kim unga yordam beradi? Qaynotasi-chi, qaynotam choyxonadan beri kelmaydilar. Mana jamiyat nima bo'ldi? Men yana bir bor aytaman, uzr so'rab gapiramiz. Ba'zi bir oilalarda shunaqa. Lekin o'zini, o'rnini joyiga qo'yib qo'ygan erkak qaynotalar bor. Ular ibratli oila. Lekin ba'zi bir o'rinda o'sha choyxonadan beri kelmaydigan, oilada nima bo'yapti, hech narsa bilan ishi bo'lmaydigan boqib beg'am erkaklar bor. Yoshi bir joyga borib qoldi. Na ayoliga so'z o'tkazadi, na kelini bilan ishi bor. Mahallaga janjal chiqadi. Mahallada ham haliginday betayin insonlar bor. Shunaqalar bor. Shularga aytmoqchi bo'lganimiz maslahat berishga yoshlik qilamiz. Dinimizni ko'rsatmasiga amal qilaylik. Dinimizni har bir Allohning oyati Qur'on, payg'ambar alayhisolatu vasallamni aytgan har bir hadis shariflarida insonning manfaati yotadi. Onasini oldida ayolini xorlatib, xo'rlatib, ko'zini yoshini oqizayotgan erkaklarimiz yoki oilaga bee'tibor bo'lgan ba'zi bir qaynotalarimiz ertaga dunyo o'tib, Allohning huzuriga borganda savol javobimiz og'ir bo'ladi. Men bu singlimizga bitta maslahatim bor. 5 yil bu ko'p davrda bo'ylamayman. Hamma oilada bo'ladi. Odamlar o'zgaradi. Siz faqat mehr qozonib, qo'ldan kelgancha faqat yaxshi gapirib, mehr bersiz, sabringiz mukofotini ko'rasiz xudo xolasa. Bu ma'rifat singlimizga to'g'ri yo'ldala deb o'ylayman. Chunki o'zlarini nimalari bilan ketganlari yaxshi, o'singa qarab Men katta berdim, men kichkina berdim deyishlari noto'g'ri. O'zlarini nimalardan kelib chiqib yashashlari kerak. Bu yerda faqat qaynana qaynata rol o'ynash kerak emas-ku, yoshlarni o'zida ham bo'lish kerak-ku. Kelinlarni o'zini fikri yo'qmi? Faqat shu qaynana hal qilmaydi-ku hamma narsani. Sizning turmush o'rtog'ingiz sizni hurmat qilsalar, yaxshi ko'rsalar, masalan, qandaydir bir Siz gapirgan takliflaringizga quloq solish kerak bo'ladi albatta. Shunaqa bir taklif bildirsangiz, qaynog'angizga turmush o'rtog'ingiz, o'sha akalari bo'ladimi, ukasimi kim, shu narsani gapirish kerak deb o'ylayman. Aka uka o'zaro o'rtalarida gaplashib, shunaqa meni sharoitim bilasan, men endi senga o'xshab anaqa biznesmen emasman, katta daromadim yo'q, oylikka yashaydigan nimaman. Shu xotiningga shu narsani turmush o'rtog'inga yetkizsangda shu el qatori me'yorida nima deydi o'ta qimmat emas bo'lgan sovg'alarni qilsalaring biz ham shu narsani sovg'ani qilganimizda hali o'rtadagi tafovut bo'lmaydi degan masalani shuni o'zini nima ukasiga ham akasimi kim shunga gapirish kerak deb o'ylayman. Qachonki erim qaynog'amga gapirsa, qaynog'am baribir ayollarini urishsa kerak deb o'ylaymi? Ertasi kuni bu gap oilada o'sha qaynonam bilan o'zimni alohida o'tirib olib pichir-pichiriga to'g'ri keladi-da, bu battar ham kamsitishga olib keladi. Ya'ni battar gap so'z olib kelishga to'g'ri keladi. Masalan, mahalla qo'ni-qo'shnilarining oldida bu narsani olib chiqsangiz, uyatli bo'ladi, chunki o'zing o'qituvchisan, o'zing yoshlarga dars berasan, ering o'qituvchi, ering dars beradi. Nahotki sizlarning oilalaring shu arzimas sovg'a muhokama bo'lishi mumkin degan gap so'zlar bo'ladi. Ba'zi shunaqa kunlar bo'lgan. O'z farzandimizni bir yaxshi issiq kiyimini ham olib bera olmay qolgan kunlarimiz ham bo'lgan. Bu narsani qaynonam e'tiborga olmaydi. Qachonki erim oyijon unaqa qilmang deb boshlaganda, men tirik ekanman, bu uyda meni so'zim o'tadi. Men o'lgandan keyin sen so'zing o'tadi deb yana ters bo'lib arazlab yuradilar. Endi mana bu sinimizga o'xshab, qaynonadan zulm ko'rayotgan ba'zi bir kelinlarimizga umumiy tarzda faqatgina bu sinimizga emas Bizni suhbatga muxlis bo'lib turgan barcha shu holatga tushgan istirobdagi kelinlarga aytmoqchi bo'lganimiz, agar qaynota oilani ustuni bo'lgan, doda dunyodan o'tgan bo'lsalar, yaxshi gapga ilon inidan chiqadi. Yomon gapga qilich qinidan chiqadi. Birinchi o'rinda qaynonaga chiroyli muomala va asosiysi turmush o'rtog'iga qarab, mana juma suhbatlarda eshitib olasiz. Hozirgi kunda
kuyovlar mebellarni o'zi qiladigan bo'pti. Afsuslar bo'lsinki, meni onam qilib beruvdilar. Mana bu onamni qiyinchiliklari hali hanuz bardavom bo'yapti. Lekin meni onam ne umidda voyaga yetkizgan. Nima uchun onam bu yerga sovg'a salom berish kerak? Mantiqan o'ylaganda endi men kuyovlarga men nasihat tarzida aytaman. Bizga tekinga qizini xizmatkor qilib bergan qaynonalarimizga biz qachon sovg'a berdik? Ahli ayolimiz 15 kunda bir oyda xonadonga boradigan bo'lsa, ona faqat sizga sovg'a salom kelaveradimi? Qani siz nimani yaxshi ko'rasiz? Tilla taqinchoq, sizga nima kelgan? Tilla taqinchoq kelgan. Ijozat bering, men ham oylik maoshimdan qaynonamga shundoq qizni sizga xizmatkorlikka, menga turmush o'rtoqligiga bergan qaynonamga bir chiroyli tilla taqinchoq olib boraman. Biz aksini qilaylik. Inshaalloh robbil alamin aksi bo'lgandan keyin bu kabi kelinlarga zulmni kamayadi. Biz qiz boqqan qizimizni bir oilani erkak qizini bizga tekinga berib qo'ygan qaynonaga, qaynotaga sovg'a salom qilmaymiz-da, u yo tomondan sovg'a salom kutaveramiz. Allohning huzurida nima deb javob beramiz? Qachon qiz boqqan onalarni, otalarni bag'riga o'zbekona aytganda bir shamol tegadi. Qachon to'rtta qizi bor bor ota ona qachongacha qiynalib, nima qilarkin men, qanaq qilib men qizimni joylab turmushga berarkin men deb qiynalib ayanch bilan yashaydi. Bu teskari holat bizning urf-odatimizga singib bo'ldi. Endi bunga nuqta qo'yib, buni kesadigan davr keldi. Shuning uchun kuyovlarimizga aytmoqchi bo'lganimiz, qaynonalarimizga biz hurmat ko'rsataylik. Onamizdan ham ko'ra ko'proq o'sha onamizni oldida qaynonamizga shu sovg'a salomni qilsak, o'sha noto'g'ri fikrda yashayotgan uzru qo'shtinoy ichidagi qaynonalar o'ynaydi, to'xta deydi. Aslida bunaqa ekan u shariat. Dinni ko'rsatmasi bu ekan u deydi. Bu kabi mana bu ma'rifatxonga o'xshagan salbiy oqibatlarni oldi olingan bo'ladi. Allohdan so'raymizki, dinimizda bir go'zal duo bor. Insonni Alloh nazarini to'qsin. Agar mana bu ko'zimiz to'q bo'lsa, bu qalbimizda siz u bizlarni faqatgina yomonlikka da'vat etadigan ko'zga ko'rinmas eng katta dushmanimiz nafsimiz to'q bo'lsa, kelin tomondan, ayniqsa quda tomondan keladigan sovg'a salomlarga parvo ham qilmaymiz. Allohim farzandimga bergin, turmush o'rtog'imga bergin, o'zimga bergin deb yashaymiz. Allohdan mana shunday ulug' fazilatni so'raymiz. Allohim bemorlarimizga o'ziga shifo bersin. Ilohim to'ylarimiz to'ylarga ulansin. O'zbegimning xonadonida yaxshi kunlar bo'lsin. Oqqan daryo hamisha oqadi. Shu baxtiyor, mustahkam, saodatli yashayotgan oilalarni zurriyotlarimizdan Imom Buxoriylar elimizni, o'zbek xalqini butun dunyoga yana tarannum etadigan termiziylar tug'ilsin. Maturidiylar, Alisher Navoiydek xalqimizni buyuk bir zabardast avlodlari dunyo yuzini ko'rib, shularni rohatini ko'rib, ibratli qaynota, tamagir bo'lmasdan duogo'y qaynonalar bo'lib yashashni yaratganim barcha aziz xalqimizga o'zi nasib etsin. O'sha fikrlaringizda haqiqatan ham jon bor, tamagir emas, duogo'y bo'lib yuradigan qaynona qaynotalar ko'paysa biz bundan xursandmiz. Ma'rifatxonga esa aytadigan so'zlarimiz, maslahatlarimiz umid qilamizki, mana shu oilalarni yanada totuv yashashga xizmat qiladi va mushkullari oson bo'ladi deb umid qilamiz. Bizni teleekran orqali tomosha qilayotganlarga esa ibrat bu holat albatta hikmat izlang. Haqiqatan ham mana shunday voqealar atrofimizda bo'layotgandir, yaqin insonlarimizning hayotida uchrayotgandir ehtimol. Ularga yaxshi maslahatlarni beraylik. Zero mana shu maslahatlar ularga as qotsa. Haqiqatan ham umr lag'zalik, u shu qadar tez o'tyaptiki, bu tezlikni anglab yetishimiz uchun yillar kerak bo'lyapti. Yillarni yo'qotmaslikka harakat qilaylik. Yillarni yaxshi amallarga sarflaylik. Sarflashimiz kerak, chunki mana shu so'zimizni avvalida aytib o'tganimizdek, insonni qadri mol dunyo bilan, sovg'a salom bilan o'lchanmasa, aksincha mehr oqibat, muhabbat bilan va albatta bir-biriga yaxshilik bilan o'lchansa qanday yaxshi. Mana shunda oilalar totuv, mana shunda turmushimiz ham farovon bo'ladi degan umiddamiz. Biz yurtdoshlarimizga murojaatlar uchun ekranda telefon raqamlarini ko'rsatib turibmiz. Marhamat, qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram messenjeri orqali murojaat qilishingiz mumkin. Ijodiy jamoamiz baholi qudrat sizga ko'mak berishga harakat qiladi. Bugungi ko'rsatuv uchun tashrif buyurganingiz uchun rahmat. Fikrlar uchun, maslahatlar uchun alohida tashakkur. Salomat bo'ling.